Vazirlar Mahkamasining 46-chi sonli qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasining budjet tizimi, budjetlarning, shuningdek budjet tashkilotlarida tashkil etilgan boshqa jamg'armalarning mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladigan obyektlarni qurish, rekonstruksiya qilish va mukammal ta'mirlash uchun pudrat tashkilotlarini faqat davlat xaridlari elektron tizimining elektron tender savdolari platformasi shaffof qurilish orqali aniqlanishi belgilangan. Samarqand viloyatida joriy yildagi dasturlar bo'yicha o'tkazilgan tender natijalari bo'yicha g'olib bo'lgan tashkilotlar o'rganilganda shaffof qurilish tizimida korxonalar tomonidan qayd etilgan imkoniyatlar asl imkoniyatlar o'rtasida katta tafovut borligini ko'rsatdi. O'rganilgan 16 ta qurilish tashkilotlari tomonidan statistika boshqarmasidan olingan ma'lumotlar bo'yicha 2114 nafar ishchilar mavjudligi ko'rsatilgan bo'lsa, soliq boshqarmasidagi ma'lumotlarda esa bu ko'rsatkich 1242 nafarni, ya'ni aslida 872 nafar ishchi kamligini ko'rsatmoqda. Statistika boshqarmasida mazkur tashkilotlarda 584 ta maxsus texniklar mavjudligi qayd etilgan bo'lsa, agroinspeksiya va yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan olingan ma'lumotlarda 52 ta maxsus texniklar mavjudligi, ya'ni shaffof qurilish tizimiga 532 ta mavjud bo'lmagan maxsus texniklar haqida soxta ma'lumotlar kiritilganligini namoyon etmoqda. Har bittasi mana 16 tashkilotni plus minus qilib chiqdi hammasi. Mana natija. Hiç kim soramaydı bulardın diye o'ylagandir. Ahval keyin qanday bo'ldi? Mana o'zinikini mana endi quruvdim deydi. Bu yoq yolg'on bo'lganda hech narsa texnika bo'lmagandagi qayerdan uradi? Sementdan uradi. Qayerdan uradi? Armaturadan uradi. Qayerdan uradi? Biroq ishni olib chiqadi. Ishlamayapti shaffof qurish. Buni nazorat qiladigan organlar buni yetarlicha nazorat qilmayapti. Men bugun organlarga murojaat qilaman shuni. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Ertaga salbiy oqibatlarga olib kelmasa bugun keskin choralarni ko'rmasak, ertaga xalq dushmaniga aylanamiz. Bir ikkita noinsof qilgan ishi bo'yicha. Boshqalarga o'rnak bo'lish kerak. Kelgusida bunday xatolar bo'lmasligi kerak. Bularni qurgan boshqa obyektlarni chig'irdan o'tkazish kerak. Mazkur qurilish tashkilotlari tomonidan 2021 yilda bajargan ish hajmlari bo'yicha ham soxta ma'lumotlar tizimda qayd etilganligi statistika boshqarmasidan berilgan qariyb 657 milliard so'm va Markaziy bank viloyat boshqarmasi tomonidan ma'lum qilingan 261 milliard so'm, ya'ni 396 milliard so'm mablag' korxonalarning bankdagi hisob raqamida qayd etilmaganligi ham ko'rsatishi mumkin. Shu kabi holatlar yig'ilish davomida viloyat hokimi tomonidan aniq misollarda sanab o'tildi. Misol uchun Shohruq qurilish dizayn B kategoriyasini olgan mana. 2 ta 52 milliard so'mlik yillik ish hajmining 8.8% obyekt olgan bo'lib, tashkilotda ishchilar soni statistikada 195 ta, soliqda esa 53 tani tashkil etmoqda, minus 142 ta. Mana obyektni yutib olish uchun nimaga qo'l urganligi. 2021 yilda aylanma mablag'lari statistikada 52 milliard so'mda ekanligi, bankda esa yarimdan oshiqroq yolg'on ekanligi aniqlandi. Mazkur tashkilot qatnashgan 2 ta 52 milliard so'mlik obyektlar bo'yicha lotlarda viloyatdagi salohiyatli pudratchi bo'lgan qurilish klasteri ham qatnashgan bo'lishiga qaramasdan ushbu tashkilotlar ikkala obyekt bo'yicha ham tenderda mag'lub bo'lgan. Nima uchun? Chunki statistikadan hamma danlarni noto'g'ri danlarni qo'ygandagi olib taqdim etgan. Munisaxon Bunyodkor qurilish BB tomonidan bitta 45 milliard so'mlik yillik ish hajmining 7.8% bo'lgan obyekt olgan bo'lib, tashkilotda ishchilar soni statistikada 225 tani, soliqda esa 203 tani, minus 22 ta. Ekskavatorlar statistikada 102 tani, agroinspeksiyada bitta, ya'ni 101 ta ekan. Avtomobilda yuradigan kranlar statistikada 68 tani. Gayda esa bitta ham yo'qligi, uchta turmaganligi. Yuk va yuk pasajirlik ko'targichlar statistikada 108 tani, bu vabshe VVV olgan 108 tani, GAID esa 3 tani, minus 105 tani tashkil etmoqda. 2021 yilda aylanma mablag'lari statistikada 94 milliard so'mni tashkil etishi ko'rsatilgan bo'lsa, bankda bor yo'q 28 milliard so'mni tashkil etgan, ya'ni 66 milliard so'm kam ekanligi aniqlangan. Hozir statistikada ma'lumot qanday noto'g'ri ketib qolgan ko'rinadi, men hozir bilib aniqlab bilaman hozir buxgalterimdan telefonlashib. Yo'q, xato deb o'ylamayman, men noto'g'ri ketib qolganmi deb o'ylayapman men hozir. Yo'q, kiritishda buxgalterim adashgan bo'lishi mumkin. Sifat plus qurilish degani bo'yicha ketyapmiz endi. Qarang, sifat plus qurilish. BB kategoriya tomonidan 2 ta 17 milliard so'mlik obyekt olgan bo'lib,
Tashkilot ishchilar soni statistikada 197 ta. Soliqda esa 81 ta, 116 ta ko'p ko'rsatgan. İşçiler sonu statistikada 197 nafar. Soliqda 81 nafardi, minus 116 ta. Ekskavatorlar statistikada bittani. Agrar inspeksiyada yo'qligi. Boshqa maxsus texnikalar mavjud emasligini. 2021 yilda aylanma mablag'lar statistikada 67 milliard so'mni, bankda 41 milliard so'mni tashkil etganligi, 26 milliard so'm minus ekanligi aniqlandi. Yolg'on qo'shib yozganligi. Viloyat hokimligi ishchi guruhi tomonidan monitoring o'rganish ishlari bo'yicha to'plangan barcha materiallar amaldagi qonun hujjatlariga muvofiq batafsilroq o'rganish uchun tegishli viloyat va respublika tashkilotlariga topshiriladi.